Mirzoulugbek tumani, Osiyo ko'chasi, Arnent Finans Bank qarshisida. Nexia uch rusumli 082 avtolov to'xtatib tekshirilgan vaqtida haydovchi o'zini shubhali ko'rsatgan sababli patrul post xizmatlari hamkor xizmatlari ishtirokida avtolovni ko'zdan kechirdik va avtolovdan o'sha oq rangli selofanga o'ralgan konsumom modda aniqlandi. Haydovchi ko'zlari qizargan, o'zi sarxush holda ekanligi sababli shahar tibbiy ko'rikka olib borildi va tibbiy ko'rik xulosasiga asosan ma'muriy javobgarlik to'g'risida ko'rish 131 moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va transport vositasi vaqtincha jarima maydoniga qo'yildi.